Sizler için maksız oycanım kollardan yiyip doymaydıgan qozonpatir retsepti. İşimizni bismillah deb boshlab, sutimizga qaymoq yoki da eritilgan sariyog, tab yuqori tuz, choy qoshiqni uchida soda yoki da droja va unimizni solib olib, mushlab-mushlab qattiqini xamir qorib olamiz. Xamirimizni qancha ko'p mushlab silliq qilsangiz, shunaqangi nonlaring zo'r chiqadi. Tayyor xamirimizni 10 minutga tindirgani qoldiramiz. Tinib olgan xamirlarimizni yupqagina qilib yoyib olamiz va nonlarimizni yaxshilab chakich urib olamiz yoki da vilkadan sanchiqlar qilib olib, qizib turgan qozonimizga nonlarimizni orqasini o'girib solib olamiz va baland olovda qizartirib, oldini tez-tez qizartirib olishimiz kerak va nonlarimiz qotib qolmasdan tezlikda orqa tarafiga o'giramiz va orqa tarafini ham chiroyli qilib qizartirib olamiz. Ana o'shanda vaqtida o'girganingizda nonlaringiz sinib ketmaydi. Shu qatorda chekalarini ham chiroyli qilib qizartirib olamiz. Bu arada duxovkamizni 250 gradusga qizdirib qo'ygan bo'lishimiz kerak va shu duxovkada yana nonlarimizni pishguniga qadar chiroyli qilib qizartirib pishirib olamiz. Taxminan 15 minutlarda tayyor bo'ladi. Va nonlarimiz issiqligida dammashli sariyoqlarni o'rtasiga qo'yib olib, nonlarimizni sindirib olib, sariyoqlarga botirib-botirib mazza qilib tanovul qilamiz. Qarabsizki, zominliklarning o'sha mashhur juda ham mazzali qozonpatiri ham dasturxoningizda bir zumda tayyor bo'ladi. Albatta, shu retsept asosida tayyorlab ko'rsangiz, inshaalloh sizlarda ham bitta o'xshab chiqadi. Aytgancha, sizlar tarafta ham shunaqa non tayyorlanadimi? Kommentariyada yozib qoldiring. Retsept yo'qotib qo'ymaslik uchun saqlanib qolib olib, yaqinlaringiz bilan ham bo'lishib qo'ying. Yoqimli ishtaha.